O'zimga 120 ga tushgan deyapti aynan shu apparatni. Zeekr 9X Ultrasi. Qarang, полный oldilari, hamma joyi полный night paket. Undan tashqari ham eng qimmat hyper diskaligi. Shuni o'zi ham oddiydan 8 000 dollar qimmat yuradi deyaptilar. Undan tashqari ham hyper salonligi, rangi shunaqalik бежевый salonli va сиденья lari mana aylanadiganlik. Ko'ryapsizmi? Night paket diskasi. Xullas, 70 kilovatli Zeekr 9X, 70 kilovatli, yozuvlargacha night bo'lyapti. Mashina yangi абсолютно. Mana срочный ga bilasizmi, mana shularni, aynan shularni 130, 135 sotilgan yaqin yaqingacha. 102 900 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. 102 900 bosib yuboring. Bunaqa narxga Zeekr 9X yangi, night paket, hyper diski, 70 kilovatli, orqa сиденье aylanadiganliklarini topish qiyin bo'lib qoldi hozir.